Assalomu alaykum, Bernio Fitkon zavodlar. Xush qimmatli o'quvchilar, bugungi xizmatimiz Berlin shahrida mana tug'ruqxona bo'limiga tashrif buyurib, konsepsiyasi Bernio Fitda yashovchi Qodirovlar xonadoni yana bitta sulolasi yana bitta ko'payishgan. Buning sababchi Islombek do'stimiz farzandli bo'ldilar. Tabriklaymiz Islombek do'stimizni, farzandlari qutlu bo'lsin, umr yashab bergan bo'lsin. Xo'sh, o'zimizni hissamizni Xudo xohlasa Ayub Palvonlar bilan birgalikda hozir xizmatdamiz shu yerda. Kanalimizni yoqlashmang.